Andasın kullasın yaratken igem O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham Hayotda hech kimga kuning qolmasin Mandasin qo'llasin yaratgan egam O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham Hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor Kimlardir nom berib kesatmog'i bor Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor Sen kim eding deya muzlatmog'i bor Hayotda hech kimga kuning qolmasin Yaxshilar Doim g'alaba qozonadi. Alo. Oyjon, assalomu alaykum. Lambe. Shxonada yo'q ekansiz. Ovqat tayyor, uyga kelarkansiz. Bu jon aytibdilar. Ha, hoziroq toza havoga chiqqandim. Biroz yuray degandim. Aha, xo'p, hozir boraman. Xo'p. Bekor qilding nazokat, bekor qilding. Men bilan o'ynashganni oyog'ini yerdan uzib yuboraman. Battar bo'l. Oybek. Qalisa yaxshimisan? Rahmat, o'zingchi. Charchamadingmi darslar bilan? Ha, o'zingchi. Oybek, senda gapim bor edi. Xo'p, qanaqa gap? Tinchlikmi? Tinchlik. Oybek, faqat noto'g'ri tushunmagin. Sen Sabinani yaxshi ko'rasan-a? Tushunmadim. Bu gapni qayerdan olding? Ko'zlaring aytib turibdi-yu. Sabinani yaxshi ko'rasan. Biz zalda sen ham o'zingni aldamagin. Unaqa gap yo'q. Qachongacha o'zingni aldamoqchisan? Nega o'ziga yaxshi ko'rishingni aytmaysan? Xo'p, qanaqa qilib aytaman? Aytdim ham deyli. Keyinchi. U menga yo'q desa-chi? Men uni javobidan qo'rqaman. O'rtamizdagi hozirgi tuyg'uni ham yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. U boshqa dunyo, men boshqa dunyo. Sen unaqa qo'rqib yurishni yig'ishtirgin. Menga qara Oybek. Seni tuyg'ularing sofmi o'zi? Bo'lmasa, unga tuyg'ularingni ochiq-oydin etgin. Odam yaxshi ko'rgan insonini o'ziga aytib qo'yish kerak. Qiz bola hech qachon birinchi harakat qilmaydi. Agar bu yurishing bo'lsa, undan quruq qolishing mumkin. Chunki Sabina juda ham yaxshi qiz. Seni bilganim uchun yoningga keldim. Mayli. Yaxshilab o'ylab ko'rgan. Xo'p. Keyin yana gaplashamiz. Xo'p. Rahmat. Yaxshi qo'y.
yaxshimikin ish qilib? Yaxshilar bo'jon. Nima bo'ldi o'zi? Yaxshimi, tuzimi? Yaxshi. Bo'pti, xudo shifo bersin. Yo'q, hozir doktor bilan gaplashdim. Uxlayotgan ekanlar. 1-2 soatda kirib ko'rsanglar bo'ladi deydi. Ahvollari yaxshi. Xavotir olmang, bo'jon. Kim qipti shuni? Qaysi uyin kuygir qipti? Kimligini qidiruvga berdik. Topiladi. Og'am o'zlari ham harakat qilyaptilar. Xavotirga o'rin yo'q. Jazosini oladi albatta. Olsin, olsin. Voy, xudo shifo bersin, tuzalib ketsin iloyim. Shu ham bormidi peshanasida? Ey, xudo, ey. Hozir o'zingiz o'yling, sog'ligingizni o'yling. Xudoga shukr, hech narsa bo'lmadi. Ha, ha. Ahvollari yaxshi. Xudoga shukr. Xudo shifo bersin iloyim. Dada. Bu yerda nima qilib turibsiz? Daraxt gullaganini qara. Oying gullagan daraxtni juda yaxshi ko'radi. Xudoga shukr. Bahorga ham yetkizdi. Ha, qizim. Meni kechir. Nimaga? Men endi seni o'qishinga bormayman. Dugonalaringni oldida noqulay ahvolga solib qo'ymayman. Bu nima deganingiz dedi? To'g'ri. Odamlarning uyida ishlab yuribman. Endi nima qilay? Boshqa ish yo'q-da qizim. Pul topish kerak. Qayerga borsam meni ishga olmaydi. Yaxshi bo'yim, bu narsalarni bilmaydi. Meni katta korxonada ishlaydi deb o'yladi. Nima qildi? Bu ham ish-ku, to'g'rimi qizim? Oyini davolatishimiz kerak. To'g'ri darmon deganday. Uyda o'tirgandan ko'ra endi hamma 3-4 sum tushib turibdi qizim. Agar dugonalaringni oldida meni ko'rib qoladigan bo'lsang, bu odam meni otam emas, tanimayman deb qo'ya qol qizim. Bu nima deganingiz dada? Sharmanda bo'lib yurmagin deyman-da qizim. O'rtoqlaring otangni qara, qilib yurgan ishini deyishi mumkin. Ular bilan mani ishimda dada. Menga ular kerak emas. Menga siz keraksiz, oyim kerak. Halol mehnat qilyapsiz. Buni nimasi yomon? Oilamiz yaxshi. Xudo xolasa oyim ham yaxshi bo'lib ketadilar. Ha qizim. Boshqa bunaqa gaplarni gapirmang. Xo'pmi dada? Endi baribir ham. Mandan uyalmagin deyman-da. Sizdan nimaga uyalaman dada? Siz mani otamsiz. Men otamdan uyalmayman. Rahmat. Nima chipun kiyib olding? Sovuq emas. Havo sovuq bo'lsa qizim. Uy sovqotib qolasiz dada. Men yaxshiman. Sen kasal bo'lib qolmang. Bo'l, kira qol. Hozir kiraman. Tezroq kiring, xo'p? Bo'pti. Ona qizim. Yaxshi ham sizlar borsizlar. Alo, Rashid. Assalomu alaykum, Qodirxon aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Keniyni mashina turtibdi. Ya. O'zlari yaxshilami? Hech narsa qilmabdimi? Endi qo'li singan. Ozgina bosh chayqalishi bor. Anu turtibgan mashina avtohalokat bo'lgan joydan ketibdi. Ya. Qayerda bo'pti o'zi? Shunda ishxonasidan chiqqan joyida bo'pti. Bo'ldi,
bo'ldi. Hammasini surishtiramiz, topamiz. Bo'pti. Dada, salom alaykum. Yaxshimisiz? Mayli, o'zim qaytib chiqaman, xo'pmi? Xo'p. Tinchlikmi? O'zlariga hech narsa qilmayaptimi? Qo'li sinibdi. Miyasi chayqalgan. Hozir o'ziga keldi-yu, lekin bo'lgan voqeani eslolmayapti. Xabar olib chiqib bir kirib. Yo'q, hozir buyum o'shaddalar. Hammasi joyida. O'zi nima bo'pti o'zi? O'zlari indamadilarmi? Shu ishxonasidan chiqqan. Bu ishxona deylarni aytishi bo'yicha 10 qadam yurmasdan bitta mashina urib ketibdi. Shopir voqea joyidan qochib ketgan. Bo'ldi, topamiz hozir. Ishxonaning kamerasi bor. Shu atrofda qancha kameralar bor? Men ham hozir shu Rashtakem bilan shu masalada gaplashib turgandim. Rashtakem yetib nima qilasiz? Mana o'zimiz qidiramiz, bolalar bor. Sen avara bo'lma, men aytib qo'ydim. Hammasini hal qilishadi. Baribir hozir menga bitta xizmat yo'qmi? Men borib shularni hal qilay dedi. Men hozir topib qaytib kelaman dedi. Yusufxon. Yusufxon. Ha, gaplashdim. Hozir kesinchi bir gap bo'lar, kutib turibman. Ofisiga keluvdim. O'zi chiqyapti, bo'pti, qo'raman. Sardor, Laziz. Yaxshimisan, do'stim? Nima qilyapsan bu yoqda? O'zimiz joyga borsam yo'q ekansan. Shotga ko'chdi deb aytishgandi. Ha, ko'chdim. Nima, hali ham mendan arazlayapsanmi? Yaqin do'stmiz-ku. Bo'lib turadi-ku, yaqin do'stlar o'rtasida bunaqa ishlar. To'g'rimi? Ha, bo'pti, yur. Hammasi joydami? Joyda. O'zing yaxshisan deb baribir, Laziz. Voy, bu. Ofisni ham boplabsan-u? Qoyil. Bu deyman endi hamma ishlarimiz zo'r bo'ladimi deyman-da? Hey, rostdan ham zo'r chiqibdi, Laziz. Feruza. Ola bo'y. Qarasanga nima olib keldim? Qizil olma. Chiroyli ekan. Sen yaxshi ko'rarding-ku. Ha. Sen uchun oldim. Rahmat, dadas. Ushlab tur. Kim ekan? Tushunmadim. Ye. Usmon. Amaka, assalomu alaykum. Va alaykum. Qo'y, nima qilib yuribsan? Qayerda yuribsan? Men Dubaydaman, Dubayda. Qale, yaxshimi? Dubayda? Ha? Qo'y, Dubayda nima qilyapsan, ahmoq? Yep, pul yo'q, pul yo'q deb Dubayda yuribsanmi? Ha, amaki, o'rtoqlarim olib keldi. Pul sarflaganim yo'q. Ya, o'sha pulni bizga bersang bo'lardi-ku. Bilasan-ku, uydagi vaziyatni. Ya, qo'y, siz ko'p gapirmang. Keling, qayerda keling? Ko'rsating kelayapman. Keling, mana yonimda. Mana. Ha, keling. Usmon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'zing tuzukmisan? Ha, yaxshiman. Qara, zo'r joylarda yuribman, Dubayda. Ko'rdingizmi? Juda chiroyli ekan. Usmon. Qaramakin menga. Qanaqa chiroyli olma berdi. Shu bittagina olmaga aldanib yotibsizmi? Sizga amakim boshqa narsa olib berolmaydi. Undan ko'ra tezroq oyoqqa turing. Men sizni o'zim Dubayga olib kelaman. Uyga amakimni olib kelmaymi? Qizlar ko'p ekan. Voy, nima deyapsan sen? Nima, to'g'risida? Qizlarni ko'rsangiz o'zingiz yo'q qilib chiqib ketadi-yu. Feruza, buni qarangki, yana boshladi hazilni. Bilaman, hazillashyapti. Deb bo'pti. Amaki, keyin telefon qilaman yana. Qachon qaytasan? Ha, kelgan aytaman. Ozgina dam oling, sog' bo'ling. Yo, tezroq kelgin. Qo'p qo'ydi, qara. Ma
Mayli dedesi koyayım. Uruşmayın. Ya Dubai'ye git örgenle kare bunu. Ben onu ot konu dişleyip yürüttünsem. Boşu nasıl kayırdıydın? Sotu ormagen bosun diş kılıp. Yok. Koy orayın. Osman'dan havadır ama siz buladın. Onu kellesi joydi. Nima qilayotganini juda ham yaxshi biladi. Dubaydan kelsin, o'shanda gaplashasiz. Biz uchun rosa ko'p harakat qildi. Endi o'zi ham o'ynab kulib kelsin. Dadajonis. Shu olmani kesib bering. Kelamiz yeymiz. Xo'p. Hozir. Voy Usmon ey. Aparas. Dubaydamish. Keldingizmi? Ha, keldim. Nima bu kiyim? Aha. Ko'chada yuribsanmi yo darsga kelding? Dars yo'q-ku, aka, hozir. O, dars bo'lmasa ham mana shunaqa kiyimda yurasanmi? Bo'pti, yuring, gaplashing. O'qishga kelding. Bunaqa kiyim nima bu ahvol? Aka, sekinroq gapiring, hozir eshitib qolishadi. U bur bo'lib qo'ysin. Bo'pti, yuring, yuring, yuring. Qaysi xonada o'zi? Dekan. Ana. Hozir birinchi o'zim kirib tushuntirib chiqay. Yo, men kiraman. Yur. Yo, aka, hozir men o'zim birinchi kiray. Hammasini tushuntirib chiqay. Bo'pti, bor, tez. Ha. Tez-tez gapir. Ha. Iltimos qilgan. Ha. O'qish yaxshi ekan-u, sharoitlari ham zo'r. Qoyil. Ha, nima bo'ldi? Gaplashdingmi? Gaplashdim. Ko'rinishmadi, aka. Nima deding? Shu tushuntirdim vaziyatni. Hozir to'lamaymiz dedim, hammasini aytdim. Lekin baribir haydaymiz deyishdi. Lekin 3 kun muhlat berishdi. 3 kun ichida qattan topamiz, aka. To'xta, men o'zim gaplashib chiqaychi. Baribir siz kirsangiz ham unashmaydi. Baribir shu gap aytishadi sizga ham. Bo'pti. Nimadir o'ylab topamiz. 3 kun ichida pul top beraman. Bor, kiyimni almashtirgin. Bor, uyga bor tez. Bor. Yur tez-tez. Siz ham. Ujon, chiqib nimadir yeb kelsanglar bo'lardi. Hammasi yaxshi ekan, gaplashdim. O'zim shu yerda bo'lib turaman. Hozir hech narsa o'tmaydi deya tomondan bilasizmi? Borib kela qoling. Sadoqatxon, buvim bilan borib kela qolinglar. Yuring, bujon. Men o'zim shu yerda bo'lib turaman. O'zingiz ovqatingiz kelyaptimi? Siz bu narsaga yeb oling. Bujon, men hech narsa. Bujon, yura qoling. Bora qoling, bujon. Yuring, bujon, yaxshi kelyapti. Men o'zim shu yerda bo'lib turaman. Yaxshimisan? Hammasi joydami? Joyida. Do'ro, olib keldim. O'tiring. Siz kimga tuhmat qilib turganingizni bilasizmi? Kimga tuhmat qilaman? Mana opamga. Nech pul yo'qoldi o'zi? 1.5 ming. Ko'kada. Arzimagan pul. Xolasang pulga ko'mib tashlayman. Shunchalik pulingiz ko'p ekan. Nima qilardingiz, opangiz ishlatib-a? Voy, iflos. Bu atrofda o'ralashma. Bo'lmasa sog' qo'ymayman. Tushundingmi?
keyin gaplashamiz. Iflos. Chiqaylikmi, Dora? Gaplashish ko'rsatardi. Bekor qilding lekin. Bahrom aka. Rash degani kapti. Xabarim bor, olib kiraver. Xo'p. Yaxshimisiz? Ey Rashidboy, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat, o'tiring. Yaxshimisiz? Rahmat. Yana o'sha masalada keldim. Qodirxon akani bilasiz. U kishida yomonlik chiqmaydi. Hammaga yaxshilik qiladilar. Sizga ham ko'p mehnatlari singan. Endi o'sha kundagi voqeani esdan chiqarasiz. Hammasi o'sha kuni jahl ustida bo'ldi. Bahrom aka, Qodirxon akam Qorabayirga juda qattiq mehr qo'yganlar. Keling aka, shu otni joyiga qo'yib, shu mavzuni yopsak, nima deysiz? Men roziman. Faqat otga sarf-xarajat qilib qo'yganman. Shu xarajatni joyiga qo'yasiz, keyin ot topib ketasiz. Bo'ldi, kelishdik. Unda ertaga yana ko'rishar ekanmiz-da. Mayli. Sog' bo'ling. Omon bo'ling. Assalomu alaykum, Davron aka. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi. Nigora uydami? Ha, tepa deydilar. Chaqirib tushing. Hozir. Aka, assalomu alaykum. Nima qilib yuribsan bu yerda? Dorixonaga chiqqandim. Tinchlikmi? Keneyimi, dorilar tugagan ekan. Oldingmi? Yo'q, pulim yetmadi. Aka, pulingiz bo'lsa berib turing, dori olardim. Dorilarni vaqtida ichmasalar bo'lmaydi-da. Singlim, sen uyga boraver, o'zim topib boraman. Boraver. Xo'p, tezroq borarsiz. Xo'p. Xudo. Nima qilaman endi? Nima qilaman? Qayerdan pul topaman endi, ha? Bilmadim. Ha, Davron. Ana odamlar bilan gaplashib qo'ydim. Endi seni bezovta qilishmaydi. Uy ishga boshqa bormaysan. Nimadir kerak bo'lsa o'zimga ayt. Hamma muammoingni o'zim hal qilaman. Biror joyga chiqmoqchi bo'lsang, Nora bilan chiq. Kelishdiki? Xo'p. Rahmat senga. Ana Nigora, aytgandim-ku, hali hammasi yaxshi bo'ladi-da. Hmm. Endi ko'nglingizni xotirjam qilsangiz bo'ladi. Qani yuring, oshxonaga choy damlab beraman.
kızım ha. İhtiyat bu siz bu miydi mi ya? Endi şu palaketten varken de aynı alıp gideyim sizden uzun. Or gülüp gideyim sizden. Maylı. Huda şifa versin ilahim. Düzelip gideyim. Nazaket Xon. Ay can. Yatın yatın yatın. Yaxşı mısınız? Tuzlu musunuz? Ne? Yaxşı mən. Korkut vardım. Ay. Başınız ağrıma yaptı mı? Yaxşı. Ha. Xudo xolisa yaxşı bo'lib ketasiz. Doktorlar bilan gaplashdik. Unchalik jiddiy jarohati yo'q deb aytishdi. Xudo xolisa yaxshi bo'lib ketasiz. Siz dam oling. Hech narsani o'ylamang. Bo'ldi, uxlang. Siz ko'p gapirmang. O'zingizni toliqtirib qo'yasiz. Biz tashqarida bo'lamiz, xo'pmi? Mayli, dam oling. Rahmat. Telefon oynayıp oturursan. Sardar muammoga aralashib qopti. Bir qizga tuhmat qipti. Bir qizga tuhmat qipti? Ha. O'shanga borib hal qilib kelish kerak. Aralashmoqchimisan? Albatta, o'rtog'im-ku. Shunday qarab turmayman-u. Birga borib kelamiz. Men bormayman. Sardor qilayotgan ishlari noto'g'riligini o'zing ham bilasan. Ozgina o'ziga qo'yib ber. Boshi devorga tegsin, urilsin. Ko'zi ochilar. Balki shunda hammasini tushunib yetar. Agar tushunib yetsa. Sen shunda bormaysanmi? Yo'q, men bormayman. Senga ham maslahat bermayman. U baribir har doim meni yonimda yurgan. Ishlarimni hal qilib bergan. Boshiga arzimagan kulfat tushsa, shunda qo'yib qo'ymayman u, yonida turishim kerak-ku. Do'stim, bir qizni shanini bulg'ash bu oddiy narsa emas. Yoningda yurganiga keladigan bo'lsa, shani puling uchun yuribdi. Puling bo'lmasa, sen hech kimmasan unga. Mayli, bormasang borma, o'zim boraman. O'zim ham hal qila olmayman. Arzimagan shakan u. Mayli, nohaq odam orqasidan borib, o'zing ham nohaq bo'lmasang bo'ldi. Omadingni bersin. Javob yozish shunchalik qiyinmi? Agar bunaqa yo'q bo'lib ketishini bilganimda, umuman qo'yib yormagan bo'lardim. Tinchlikmi, so'g'ding? Nimadir bo'ldimi? Tinchlik, hammasi joyida. Kimni qo'yib yormagan bo'larding? Qo'yur. Feruz, mani ishim bor edi. Men keta qolay unda, ertaga ko'rishamiz. Bo'pti. Tinchlikmi? Qayerga ketdi? Bilmasam. O'ziga o'zi gapirib yuribdi. Tinch qo'ymagan bo'lardim. Nimadirlar? Kimmi? Bilmasam. Menimcha Usmonni bo'lsa kerak. Ha. Voy. Usmonga to'g'ri tushuntirib yordim degandi-yu. So'g'dingni bilasizlar-yu. Menimcha unaqa emas. Gap bu yoqda ekanda. Ish qilib yaxshi ko'rib qolmadimikan? Nimalar deyapsan? Unda yuragi yo'q-ku. Mayli, ketdik, ishlarimizni qila qolaylik. Alo, Yusuf aka. Assalomat. Kelib qoldingizmi? Yo'ldaman. Hozir 10 daqiqada yetib boraman, xudo xohlasa. Xo'p, biz shu yerdamiz.
Sadakat, biz ketyapmiz. Yusufxon bilan gaplashdingmi? Kelayotgan ekanmi? Yo'lda ekanlar. Sizga bir gapni aytib qo'ymoqchi edim. O'zi nazokatgina ham hech kimga aytmang degandilar. Lekin buni siz bilishingiz kerak. Qanaqa gap, tinchlikmi? Nazokatgina ham sizni yoningizga olib Shahloni uyiga borib janjal qildi. O'shaning uchun hozir ularning ko'ngillariga qarab turing. Iloji bo'lsa u dugona Shahlo bilan aloqani uzing. U bizning oilamizga to'g'ri kelmaydi. Xo'p bo'ladi. Bu narsa kerak bo'lsa aytib olasiz. Xo'p. Biz ketdik. Assalomu alaykum Bahrom aka. Va alaykum assalom. Ha, kechki qolib ketding. Bugun onamni ozgina mazalari yo'q edi. Kasalxonaga boruvdim. O'shanga kech qoldim, uzr Bahrom aka. Tuzumili? Ha, hozir yaxshilar. Yordam kerak emasmi? Ha, yo'q, hozir hammasi yaxshi. Aytgancha Bahrom aka, boya kasalxonada Qodirxonagani ko'rdim. Nima qilayotgan ekanlar? Ayollari yotgan ekan. Ayollari? Surishtirdingmi? Ha, surishtirdim. Avtohalokatga uchrabdilar. Ey, aniqroq gapir. Mashina urib ketibdi. Mashina urib ketibdi-ku. Salim. Xo'p, sen borib ishingni qilaver. Mayli, xo'p. Jon, yaxshimisiz? Yaxshiman. Boshingiz qattiq og'rimayaptimi? Yaxshiman, Xudoga shukr. Jamshid aka, hamma bu o'tgan ishlarni aytib berdilar. Shahloni qilgan ishlarini hammasini bildim. Man tarafim mo'llab Shahloni uyiga borib janjal qilibsiz. Shu paytgacha faqat mani o'yladingiz. Mani kechiring. Hammasi joyida. Yaxshiyamki sizga hech nima qilmabdi. Agar sizga biror nima bo'lsa, chidolmasdik biz. Endi ehtiyot bo'ling. Bunaqa sodda bo'lmang. Bo'lmasa, o'zingizga qiyin bo'ladi. Hammasini tushundim, oyijon. Siz dam oling, oyijon. Nimadir kerak bo'lsa, biz shu yerdamiz, oyijon. Hech narsa kerak emas. Oyjonga ayting. Uyga ketursinlar, xo'p. Men yaxshiman. Bu yerda o'tirib charchamasinlar. Kasal bo'lib qoladilar. Xo'p. Xo'p, oyjon. Nimadir kerak bo'lsa ayting, oyjon. Biz tashqarida bo'lamiz. Xo'p. Davron sanmisan? Tushunmadim-u. Tohir, o'zingni bos. O'tir. Menga qara-u, o'zingni kim deb o'ylayapsan? Yo shunchalik ham puling ko'pmi? Do'koningdan boshqa nimang bor sani? Sanmi mani o'rtog'imni pulga ko'mib tashlaydigan? Bekor biz bilan o'ynashding. Kimning o'g'li ekanligini bilasanmi o'zi?
Men senden sorayım mı? Bilesen mi? Kim oğlusun? Gayret bayı. İflas. Otenin omanı satıp iş kılışına tohtat. Yaş bolemezsin. Karam İslam. Silahını bir körge koymaya gelmiş gibi yok ki. Kuskula basıyla bu muydu? Kim basa kürüp kedi bir oturdu. Tahı, o katlan yani kedi. Karnımız açıp yetti. Uşan için bağırıp geldi. Tahı. Bana bunu açıp da şeyle. Ben ofiste bulamam. Ho. Nazım. Hmm. Açıp da şeyle. Gettik. Alo kızım. Oya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan bolam? Ha, rahmat. Uydagilaring yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat jonim. Dadam yaxshimilar? Rahmat, yaxshilar. Meni Bilol jonim qanaqa, yaxshimi? Ha, hozir kiyintirayotgandim. Oya, assalom meni. Qayoqqa ketyapsizlar? Poliklinikaga ishib kelmoqchi edik. Tinchlikmi? Ha, chaqirtirishgan ekan, ko'rikdan o'tkazishga. Nigorafon bilan birga borib kelmoqchi edik. Keyin do'konga kirib o'tamiz. Yaxshi, bolam faqat ehtiyot bo'linglar. Issiq kiyintirib olgin. Bolaga juda ham hushyor bo'lgin, xo'pmi? Xo'p, xo'p oyijon. Xo'p, xavotirmang. Xo'p, assalom. Menga kelishing bilan qo'ng'iroq qilib qo'ygin, xo'pmi? Kutib o'tiraman. Xo'p bo'ladi. Xo'p jonim, yaxshi borib kelgin. Dadamga salom ayting. Xo'p, xo'p. Eson-omon borib kelsin. Yaxshi borib kelinglar, xo'pmi? Nigora opa, biz tayyor bo'ldik. Bo'ldingizmi? Oyjon, biz do'konga chiqib kela qolaylik. Ha, yaxshi. Davronga aytsanglar bo'lardi-yu. O'zi borib kelardi. Ular ishdalar-ku, bezovta qilmaylik dedik. Yaqin-ku, tezda chiqib kelamiz. Ha, mayli, bo'lmasa ehtiyot bo'linglar. Bolani yaxshi kiyintirdingizmi? Suroq kiyintirdingizmi? Xo'p, yaxshi o'tiring, oyi. Bolalar, ko'zingizlarni uzmanglar, xo'pmi? Xo'p, mayli. Yaxshi borib kelinglar. Ehtiyot bo'linglar. Rahmat. Esin aman borib kelishsan. Assalomu alaykum Jamshid aka. Yaxshimisiz? Nima gap? Tinchlikmi Nazik ota opam? Yaxshimilar? Avtohalokatga uchrab qolar deb eshitdim. Oy, bu nima deganingiz? Men xavotir olib keldim odamgarchilik qilib. Axir men yaqinim bo'lsa-la. To'g'ri, o'sha kuni janjal bo'lib ketdi. Lekin o'zlari ham qattiq gapirdilar, Jamshidki ko'rdingiz-ku. Shuncha men ham o'zimni ushlab tura olmadim. Nima bo'lganda ham biz opa singilmiz. Eshitgan zahotim yomon bo'lib qoldim, ishoning. Yaxshimilar hozir? Men sizni yaxshi bilaman. Bo'ldi, rol o'ynashni to'xtating. Qachongacha bunaqa yurmoqchisiz? Yaxshilikcha hozir keting. Mani noto'g'ri tushunyapsiz Jamshid aka. Men xavotir olib keldim, iltimos tushuning. Bitta ko'ray holatlari yaxshimi, xavotirlandim, ishoning. Mani hech kimga yomonligim yo'q. Nega hamma men haqimda yomon fikrda? Men tushunmayman shuni. Shaxlo, bu narsalarni keyin gaplashamiz, boring. Iya. Men tushunmadim. Sizlardan odamga o'xshab xola-xol so'rab kelsa, shunaqa javob olinadimi? O'zicha shunaqa bo'lishlaring kerak ekan. Mana shu bugungi keladigan kunga loyiq ekansizlar. Qattan ham keldim o'zi. Ey, boring, yoqaling. Ey, menga desa-chi, o'lib ketlaring.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kutirib qo'ymadimmi? Yo'q, kutganim yo'q. Yaxshimisiz? O'qishga nimaga kelmayapsiz? Ishlarim ko'pda. Bunaqa yurishingiz yaxshi emas. Yaqinda imtihonlar bo'lsa. Bu turishingizda kursdan kursga qolib ketasiz. Siz borsiz-ku. Shuning uchun bemalol yuribman. Hazillashmayapman. Mayli, yuring, ketdik. Mayli. O'qishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Ha, yaxshi. Virus. Salom. Salom. Qalaysan? Tozomisan? Yigit tugula, kepsiz-da yana. Dugonam orqasidan. Yaqinda boshqacha edi shekilli. Nima o'zgardi? Dugonam bechora sizni deb xafa bo'lib, kechalari bilan o'ylab chiqqani bilasiz. Gaplaringiz. Siz sal o'g'il bolaga yarashadigan ishlar qiling, xo'pmi? Kelarkan siz nima qilasiz katta ketib? Har xil gaplar gapirib. Bechora dugonamni qiynab. Qo'ygin. Biz o'zimiz kelishib olganmiz. Voy, nima yo'q qo'yaman? Men seni yoningga olib gapiryapman dugonam bo'lganing uchun. Qachongacha qiynalib yurasan? Top. Ha, bu yigit sal erkakroq bo'lsin deb gapiryapman. Bilganim rulda ayol kishi bo'lgan ekan. Ayol kishi ekanmi? Ha, ayol kishi ekan. Endi hozir shu mashinaning nomeridan manzilini qiziqyapmiz. Menga qara. Sen o'zini nima xohlaysan? Nimaga boshqalarning hayotiga aralashaverasan? Bu nima? O'tgan kuni Shahrizodadan asabini buzding. Kecha Salim oldida meni noqulay vaziyatga solding. Yordam bering. Qanday qilib yordam beraman? Qanday qilib yordam beraman men? Nima gap bilmasinlar. Andasin qollasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin siz meni sabr bilan erishgan baxtimsiz kelta kesakka qanot bersa o'zini ajdarhoman deb o'ylarkan hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga kinchib bu yoqqa qadamingni bosma. Senga ering to'g'ri. Opa, yordam bera olmaydi. Bezraymay ket. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. O'zing bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sen bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham vaqt kulib boqsa agar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stkinam ba'zilar shunday pasta. Otanga aytib qo'y. Men bilan o'ynashmasin. Yo'qol. Bu yo'ldan qayt. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.